Yerli hovli olish niyatida yurgan aka-opalarimiz diqqatiga e'lon. Zudlik bilan Jaborasov nohiyasining Suvxona territoriyasida 3ta yashash uchun hovlilar sotiladi. Har biri 12 sotiqdan iborat bo'lib, bittasi 10 sotiqdir. Ko'rib turgan birinchi yerli hovlimiz 12 sotiqli bo'lib, tayyor 3 xona koridori bilan chiroyli qilib uy solingan. Undan tashqari, kuxnisi ham bor. Bu hovlimizni olgan kishi tabiga qarab o'zgartirishlar qilsa bo'ladi. Ikkinchi yerli hovlimiz esa 10 sotiqli bo'lib, birgina og'ilxonasi bo'lib uy solinmagan. Lekin olgan kishi o'zi chiroyli qilib uylarni solsa bo'ladi. 3-chi yerli hovlimiz ham 12 sotiqli bo'lib, 2 xona koridori bilan chiroyli qilib qurib bitkazilgan. Xullas, mana shu yerli hovlilarning qaysi birini olmoqchi bo'lsangiz, bemalol telefon orqali bog'lanib kelishib olsangiz bo'ladi. Bu hovlilarning narxini egalariga qo'ng'iroq qilib bilib olishingiz mumkin. Telefon raqamlarimiz barchasi rossiyskiy nomerlar bo'lib, ya'ni +7 986 951 3483. Qaytaraman, +7 986 951 3483. Yana bir telefon raqamimiz bo'lib +7 965 548 05 09. Qaytaraman, +7 965 548 05 09. Keyingi telefon raqamimiz +7 917 031 97 35. Qaytaraman, +7 917 031 97 35. Puling bo'lsa qo'lingda, choy ichasan shu uylardan birida. Do'stlar, shoshilinglar, bunday chiroyli yerli hovlilarni qo'ldan boy bermanglar.